Salom do'stlar. Demak, bugun kompyuterimizni qayta yig'amiz. Hamma qismlarini oldingi videolarimizda o'rganib chiqdik va keyin birinchi yig'ishni platadan boshlasak, platamizga demak protsessor joylashadigan slotimizga protsessorimizni joylaymiz. Bu Pentium protsessori va bunga e'tibor bersak, o'zi qanday qilib joylashdi, joychalari hammasi bor. Demak, protsessorimizni shu ko'rinishda qo'yamiz. Qo'ydik. Va demak, kirishgachasini ehtiyotlaymiz. Faqat juda ehtiyot bo'lish kerak, bu nozik. Kirishgachasini yopamiz. Kirishgachasini mustahkam turishi uchun mana bu yerda bolchasi ham bor. Bolchasini yechib olib, keyin demak kirishgachasini qotirsak bo'ladi. Xo'sh, bugungi videomiz orqali siz kompyuter o'zingizga mos, o'zingiz xohlagan ko'rinishda kompyuter terishini o'rganishingiz mumkin. Biz hozir ofisni kompyuter yig'yapmiz. Ya'ni arzon narxda, arzonroq. Albatta, bu kompyuterimiz Toshkent Celeron. Celeron emas, Pentium. Keyingi videomizda albatta man ya'ni protsessor, ya'ni tosh haqida keyinroq to'xtalib o'taman. Shunday qilib mana toshimizni ham qotirib oldik. Ya'ni protsessorimizni protsessorimizni ustiga endi kullerni qotirishimiz kerak. Lekin kullerni qo'yishdan avval protsessorda sovutib turadigan termopasta termopastamiz bor. Va shu termopastani agarda protsessorimiz ustiga qo'yadigan bo'lsak, bu kuller havosini surgan vaqtda salqinlikni ko'proq ushlab turishga xizmat qiladi. Shuning uchun buni ustiga termopasta qo'yamiz. Buni yaxshi surib ustiga yoyamiz. Masalan, qanchadir vaqtga o'zi mana shu termopastasi qurib juda ham salqinlik bermay qoladi, o'sha vaqtlarda maslahat beraman. Kompyuteringizni mana shu toshini olmang. Toshini qo'yish kerak emasdi. Faqat mana shu termopasta joyini yaxshilab yangi bitta termopasta olsangiz, unga deta 1.5 mingmi, 1000 so'mmi shu atrofda turadi. Olib qo'ysangiz, yana kompyuteringizda kullerni ishlashiga ancha yengillik beradi. Mana kullerni endi o'rnatamiz. Orqasida bolatlarni qotiradigan qo'ydik. Demak, endi ancha ustiga qo'yib yuboramiz. Kuldir, ayrim kuldirlarimiz ham bor, bu yaxshiroq kuldirlarimiz ochiladi va yog' bo'lsa bo'ladi, ularga yog'lasa bo'ladi. Ya'ni mana bu qo'lim bosib turgan joyimda ochiladiganlar bor va yog'lasa bo'ladi. Bilamiz, ko'pchilik kompyuterlarimiz 1.5 yildan so'ng ovozi ancha ko'tarilib ketadi, ishlash ovozi tezlashib ko'tarilib ketadi va ishlashga aniq qilib qoladi. O'shanday vaqtida demak qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni bilib oldik. Birinchi navbatda kullerni yechib olamiz va
qo'shimizni, ya'ni protsessorimizni ustiga termopastamizni qo'yib olamiz. Termopastani qo'yganimizdan keyin qizishi sal sekinlashib oladi va keyin kullerimizni o'zini ochiladigan joyi bor va o'shanga qo'yamiz. Lekin hozir maniki bu kullerimiz ochilmaydi, shuning uchun sizga hozir qo'yib ko'rsatib berolmayman va keyingi videolarda Xudo xohlasa mana bu yer ochiladiganlari bo'ladi va ularga qanday qilib yog'lab qo'yish, ya'ni kullerni qanday qilib yog'lashni ko'rsatib beraman. Demak, platamiz tayyor va toshimizni ham qo'ydik, kullerimizni ham qo'ydik va platoga mos ravishda mana bu platamiz azusi DDR3 va shunga mos ravishda azuyimizni qo'yamiz. DDR3 azuyimiz, mana bu azuyimiz bu yerda ko'rsatilmagan ekan, 2 GHz azu bo'lishi kerak. Xo'p, uni ham shunday olamizda o'rnatamiz. O'rnatish ko'ryapsiz, juda ham qulay va oson. Maslahatim, demak, siz o'rnatayotgan vaqtingizda slotlaringizga qarang va qaysi biri birinchi slot bo'lsa, o'sha slotga birinchi azuingizni qo'yganingiz, ya'ni eng yaxshi azuingizni qo'yganingiz ma'qul bo'ladi, chunki albatta kompyuter ishlagan vaqtda birinchi yuklama birinchi portga tushadi. Agar birinchi portdagi yuklamadan keyin ikkinchi portga yuklamaga o'tadi ishlayotgan vaqtda xotiraga azuning, demak, xotirasiga murojaat qiladi. Albatta birinchisiga eng yaxshini qo'ysangiz, bu birinchi azu bilan ishlaydi. Agar buniki azuingiz to'lib qoladigan bo'lsa, ikkinchi portga murojaat qiladi va ikkinchi portda ham masalan dopamentini azu qo'yib qo'ygan bo'lsangiz, bu ikkalasi sinxron ravishda ishlay oladi. Azuni ham o'rnatdik, demak materialimiz bor va endi platamizni bemalol olib onamizga qo'yishimiz mumkin. Lekin keling mana buni ham bitta shunday ko'rsatib qo'yay, mana bu yerda ular ulashimiz kerak kullerimizni. Kullerimizni ulaymiz. Qo'y. Demak, kullerimizni mana bu yerda SPU fan yozilgan, demak SPU fan yozilgan, shu portimizga suqamiz. Suqdik, demak kullerimiz ishlaydi bo'ldi. Keyingi demak SATA kabelimizni mana bu yerda suqib qo'yamiz, bizga demak kerak bo'ladi va shunda platadagi qo'yiladigan teriladigan narsalarni terib bo'ldik. Endi qolgan narsalarimizni ham keysimizga joylasak bo'ladi, chunki bular alohida ajratilgan. Endi men blok pitanani keysga joylayman.